Hay tuta. Hazır hazır Celal. Tuta nefesim kısaptı. Ne yedir baro? Soğukta ne bishunaqa bo'lishi mumkin mi? Tuta boshqacha. Qo'llarim ham qitishib ketdi. Voy xudo, mana qarang qo'llarimdan nimadir chiqib ketdi. Soğukta shunaqa bo'lishi mumkin mi? Demak, bugun millarda aynan soğuktan allergiya bo'lishi mumkin mi? Mana shu haqda gaplashamiz. Mutaxassislarning aytishlaricha, o'ta sovuq haroratda rostdan ham allergiya kuzatilishi mumkin. Masalan, ovqat allergiyasi bo'lsa, terida toshmalar mana ishagami ko'rinishda bo'ladi. Sovuqda ham xuddi shunaqa toshma bo'ladi, lekin toshmalar terida misol uchun mana qo'lingizni ozgina qichiganingizdan keyin qizarish, o'sha sohada dermografik chiziqning foyda bo'lishi, o'sha joyda toshmalar kengayishini ko'z oldimizga keltirsak, bu haqiqiy sovuqdan allergiya bo'ladi. Demak, tushunishim bo'yicha doktor, aynan sovuqdan allergiya bo'lganda, ozgincha qichsa ham, uni tirnasangiz pufakcha paydo bo'ladi. Yana bitta tomoni borki, bu ko'proq ochiq joyda bo'ladi. Masalan, yuzda bo'lishi mumkin, qo'limizda bo'lishi mumkin, quloqimizda, bo'yin sohalarida bo'ladi. Ya'ni terini ochiq joylarida bo'ladi. Sovuqdan allergiya bo'lgan vaqtida davolash jarayoni 5 kundan 7 kungacha bo'ladi. İkinci etap ko'tkazish kerak bo'ladi. Ya'ni ikinci etap bu patogenetik lichina va immunomodulyator, ya'ni organizm immun sistemasini oshirgandan keyin bu holat tiklanadi to'liq organizmda. Mana doktor, biz kecha 2 soat davomida shu qorda tasvirga olishlarni olib bordik. O'shandan keyin uyga borganimda tomog'imda qizarish, qichishish paydo bo'ldi va kechqurun nafasim qisdi. Bu ham sovuqdan allergiyami? Bu allergik sovuqdan allergiya hisoblanadi, chunki immunitetingiz bilan bog'liq. 25 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan bemorlarda hayot davomida bu kuzatiladi. Bundan tashqari ish jarayoni davomida aynan sovuq havodagi allergiya sabab bir qancha bolalarning reanimatsiyaga tushib, ahvoli og'irlashganiga guvoh bo'lganmiz, deydi biz bilan suhbatda shifokorlar. Sovuq boshlangandan beri qizim ko'chaga chiqib ko'p o'ynab, sovuqdan issiqqa kirgandan keyin toshma boshlandi. Bu toshma shunaqa toshdiki, butun badaniga toshdi. Bu sovuqda bola uzoq qolmasin ko'chada. Havoni sovuqligi bolaga ta'sir qilar ekan. Juda minnatdorman shifokorlardan. Shunaqa tez yordam ko'rsatishdiki, bu anaqadan chiqib ketdik holatdan, vaziyatdan chiqib ketdik. Mindan ming rahmat. Kechagindi, mana anam sovuq deyilganda, o'zi uyda olib o'tirganidi. Qor yog'i bor, hamma bolaga qiziq, ko'chaga chiqish, ko'chaga chiqamiz deb. 5ta farzandim bor o'zi, ko'chaga chiqib o'ynashdi. Keyin uyga kirganimizdan keyin mana shunaqa toshma toshdi. Bunaqa birinchi marta ko'rishdim, bunaqa sovuqdan bolalarga toshma toshganini. Kechasi bilan toshdi, uyda hech qanaqa davo qila olmadik o'zimiz. Rahmat shu doktorlarga. Tez yordam ko'rsatdi. Mana bu qaytgani kechasi bilan nafas qisib, rosa qiynaldik. Birinchi qayerga toshma toshdi? Birinchi yuziga boshlandi. Yuzidan polni badaniga o'tib ketdi. Hech qatida sog'lom tana qolmadi. Qizarib mana shunaqa bu qaytgani hozir. Qip qizil bo'lib ishib ketdi. Nima qildinglar? Qor bo'ro o'ynadingmi? Qor bo'boy yasadingmi? Qor bo'boy yasadim, qor o'ynadim. Endi nima qilamiz ekan? Endi sovuqda o'ynaymiz. Ba'zan titroq, umumiy holsizlik, yurak urishining tezlashishi, bo'g'imlarda og'riq va qon bosimi tushib ketishi mumkin. Oy. Sovuqda ko'p yursangiz, 2 soatda ko'p qor o'ynasangiz. Oy. Agar immunitetingiz past bo'lsa, sizda ham sovuqdan allergiya kuzatilishi mumkin ekan.